islom karimov nomini abadiylashtirish bo'yicha qarorning bajarilishini nazorat qilish karimov davrida ishdan haydalib mirziyoyev davrida qaytarilgan o'zbekiston respublikasi bosh vazirining o'rinbosari abdulla oripov zimmasiga yuklatildi ozodlik bundan oldin o'z manbalariga tayanib karimovga haykal qo'yish masalasi taniqli haykaltarosh amir temur haykali muallifi ilhom jabborov bilan maslahatlashilgani haqida yozgan edi manbalarning ishonishicha o'zbekistonning yangi rahbariyati amir temur haykalini yasagan haykaltaroshning islom karimov haykalini ham yasashini ma'qul ko'rishgan o'zbekiston badiiy akademiyasidagi ozodlik manbasining aytishicha shu kunlarda xalqaro tanlovni tashkil qilish bo'yicha komissiya ish boshlagan tanlov tanlov bo'ladiganda ham xalqaro tanlov bo'ladi xalqaro tanlov degani bu o'zbek haykaltaroshlari jumladan ilhom jabborov ishtirok etmaydi degani emas umuman bu ishga jiddiy yondashilmoqda sarf xarajatni kamaytirish uchun tanlovda qatnashadigan haykaltaroshlarga sharoitlar yaratish masalasi hal qilindi agar ular chet eldan kelishsa ular olib kelgan haykal namunalaridan bosh to'lov olinmaydi bir tonnagacha bo'lgan yuklar uchun samolyotda bagaj haqqi olinmaydi deydi manba be. qarorda aytilishicha o'zbekiston tashqi ishlar vazirligiga xalqaro tanlovning xorijiy qatnashchilarga kirish vizalarining konsullik va boshqa yig'imlar undirilmasdan rasmiylashtirilishini ta'minlash vazifasi topshirilgan o'zbekistonning germaniyadagi elchixonasiga yaqin manbaning aytishiga ko'ra elchixona xodimlariga xalqaro tanlov haqida chet el haykaltoroshlariga ma'lum qilish vazifasi ham yuklangan rossiyadagi o'zbekiston elchixonasi orqali xalqaro tanlovga taklif olgan taniqli haykaltoroshning aytishicha davlat siymosi bo'lgan manument yaratish xarajat talab ishdir men rossiya hukmdorlari haykallarini ishlagan rassom sifatida tajribam bor shu bois toshkentdagi tanlovda ishtirok etaman tanlov qoidasiga ko'ra haykal variantlarini taklif qilganlar faqat raqam bilan belgilanadi ya'ni anonim qoladi shu bois ismim sir qolsin ikki ming beshinchi yilda men shunga o'xshagan monument yaratganman bronzadan o'sha paytda haykalga besh yuz ming aqsh dollari sarf bo'lgandi toshkent proyekti bundan kam bo'lmaydi bu narx bronza sankt peterburgda quyilishi bilan qo'shib hisoblangandan keyingi narx agar italiyada qo'yilsa yanada qimmatlaydi deydi haykaltarosh suhbatdosh nazarida islom karimovga qo'yiladigan haykal realizm uslubida yaratilishi lozim boshqa funksionerlar kabi karimov ham konservativ odam bo'lgan hozirgi toshkent mulozimlarini dunyoqarashi ham shunday shu bois haykal realistik bo'lishi kerak men ozarbayjon prezidenti haydar aliyev haykalini yasaganimda ham shu andishadan kelib chiqib xato qilmagandim deydi suhbatdosh ozodlik bilan suhbatda rassom yarim million dollarning bu qabldagi haykal uchun kamtarin xarajat ekanligini tushuntirdi eskiz tasdiqlangandan keyin mashtabli eskiz yaratiladi keyin haykal yumshoq materialdan yasaladi keyin u parchalarga bo'linib viksin forma olinadi keyin esa mum forma qilinadi ana shundan keyin bronza qo'yiladi haykal bir butun qilib yig'ilgach chekanka qilinib g'adir buduri tekislanadi yakuniy sayqal esa haykal o'rnatilgandan keyin amalga oshiriladi bularni hammasi vaqt mahorat va xarajat talab qiladi deydi haykaltarosh toshkentdagi tanlovda qatnashish istagini bildirgan tanliqli qozoq haykaltaroshi erbo'l meldibekovning fikriga ko'ra tanlov yakuni har doim ham estetika va badiiy jihatdan mantiqli bo'lavermaydi такие <laughs> памятники государственны всегда связано, сейчас, тем более в Центральной Азии, связано с коррупцией. Всегда. То есть это решает э, свита, новая свита, президентский свита. То есть рядом. Сейчас, как такова, вот старые советские времена, я считаю, даже советские времена были более либеральны. При Хрущеве был. Сейчас ситуация хуже. МДХД всего вот такой. МДХ альян, тендер и Коррупция, унсуллара markaziy osiyoda haykal tanlov degan gap faqat rasmiyatchilik xolos sovet davridan ham yomon sovet davrida ozgina bo'lsa ham monumental sohada mutaxassislar fikri inobatga olingan lekin shunday bo'lsa ham men karimov haykali tanlovida qatnashaman deydi haykaltarosh karimov nomini abadiylashtirish taklifi u olamdan o'tgani aytilgan ikkinchi sentyabrda yangragani ortidan toshkentdagi jo'rabek masjidiga islom ota nomi berildi rossiya va turkmanistonda haykal qo'yish bo'yicha qarorlar qabul qilindi oqsaroy binosi esa karimov muzeyiga aylantirilishi ma'lum qilindi karimov davrida monumentlar badarg'a qilingan edi bir ming to'qqiz yuz to'qson yettinchi yilda o'zbekiston prezidentining matbuot kotibi murod muhammad do'st televideniya orqali chiqish qilib mamlakatda karimovning tasvirlari ko'cha va maydonlardan olib tashlanishini ma'lum qilgan edi shundan keyin faqat mulozimlar kabinetidagina o'zbekiston prezidenti islom karimov portretini osishga izn berildi bir ming to'qqiz yuz to'qson to'rtinchi yili farg'ona viloyatiga kiraverishda o'rnatilgan ramziy darvoza peshtog'idagi islom karimov haykali olib tashlandi toshkentdagi coca cola zavodi darvozasiga dars qilingan karim siymosi ham o'chirildi karimov buyrug'i bilan o'zbekistonning birinchi rahbarlari fayzulla xo'jayev yo'ldosh ohunboboyev akmal ikromov usmon yusupov va sharob rashidovga qo'yilgan haykallar demontaj qilindi va ular nomiga qo'yilgan ko'chalar qayta nomlandi aynan islom karimov buyrug'i bilan o'zbekiston tarix muzeyi devoridagi markazda karimov tasviri bo'lgan panno o'chirib tashlangan edi o'chirib tashlangan edi